Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Asadilayev Abbos va siz har doimgidek TEXNOTIM kanaldasiz do'stlar. Bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz o'sha Rossiyadan turib O'zbekiston Uzcardlariga, ya'ni plastik kartochkalariga qanday pul jo'natishni hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu YouTube'da, internetda ko'plab beriladigan savollardan bittasi bo'ladi. Hozir bu masalani, ya'ni bu savolning javobini sizlar bilan ko'rib chiqamiz aziz do'stlar. Hozir biz telefon ekraniga o'tamiz. Oxirida shu yerga qaytib kelamiz yana. Qani boshladik, telefon ekranini yoqamiz. Mana aziz do'stlar, telefon ekraniga ham o'tib oldik. Bu yerda Paysend prilojeniyasini ko'rib turibsizlar. Xohlasanglar Play Market, xohlasanglar men videoning tagida ssilka qoldiraman. O'sha ssilka orqali shu prilojeniyani skachat qilib olsanglar bo'ladi. Agar meni ssilkam orqali, ya'ni videoning tagidagi ssilka orqali skachat qilib olsanglar, birinchi periodingizlar komissiyasi tekin bo'ladi. Hozir mana skachat qilib olasizlar. Sizlar bu Paysend prilojeniyasini bunda ochasizlar, registratsiyadan o'tishingiz uchun nomeringizni kiritishingizga to'g'ri keladi, keyin o'sha nomeringizga sizlarga kod keladi. Keyin bu yerda o'sha kod kirgizasizlar va registratsiyadan o'tib olasizlar. Keyin ism-sharif hammasini birinma-ketin registratsiyadan o'tib olasizlar. Registratsiyadan o'tib bo'lganman bu yerda. Paysend sizlarga qaysi davlatga, misol uchun Ozarbayjon, Avstriya, Aljir, Angliya, Andorra, Armeniya, Qozog'iston, Kirgiziya, Kitoy, Kolumbiya, bu yerda 80 dan ortiq davlatlar bor. Bizaga hozir O'zbekiston qiziqtiradi. Mana O'zbekistonni tanlaymiz. O'zbekiston kartasiga bizaga pul jo'natish kerak. Hozir mana bu yerda yozib turibdi: "Na kartu, может быть, Uzcard, UNIONPAY или Humo" deb, aziz do'stlar. Shu kartalarga jo'natsak bo'lar ekan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, limit 10 million so'mgacha pul jo'natsak bo'lar ekan. Bu prilojeniya orqali bu yerga o'sha yuboradigan odamingizni nomerlarini kiritasiz va informatsiyalari, yozuvlari chiqib kelish kerak. Humo bo'lsa Humo, UnionPay bo'lsa UnionPay, Uzcard bo'lsa Uzcard nomerlari chiqadi va keyin ism sharflari ham chiqib keladi. Tepada aziz do'stlar, сначала узнать курс. Kursni birinchi bilib olsak bo'lar ekan. Mana aziz do'stlar, bu yerda 49 rubl komissiya deb yozilgan pastda o'rtada. Misol uchun mana 500 rubl O'zbekistondagi kartaga tashlamoqchisizlar. 61062 so'm 29 tiyin tushar ekan. So'mda ham tekshirishingiz mumkin. Misol uchun O'zbekistondagi tanishingiz sizga 500 ming kerak bo'ldi desa, misol uchun mana bosasizlar o'ng tarafga va 500 ming deb yozib ko'ramiz. 500 ming 3742 rubl bo'lar ekaniz do'stlar. Misol uchun mana 5000 rubl jo'natmoqchimiz. 50 ming bo'lib ketdi, 5000 rubl. 670332 rubl. Yo'q, so'm bo'lar ekaniz do'stlar. Uzr. Keyin продолжить deb bosamiz. Keyin o'sha yuboradigan odamlarni, o'sha nomerlarini, o'sha nomer kartasini kiritamiz. Bu yerda keyin informatsiyalari chiqib keladi. Undan oldin o'sha registratsiya qilishingizdan oldin kartamizni kiritishimizga to'g'ri keladi. Keyin shu karta orqali summani yechib oladi. Bemalol o'sha videoning tagiga kirsangiz, ssilka qoldiraman. O'sha ssilka orqali bemalol skachat qilsangiz bo'ladi bu prilojeniyani. Mana aziz do'stlar, sizlar bilan Paysend prilojeniyasi haqida yaqindan tanishib oldik. Juda ham oson, juda ham foydali va komissiyasi juda ham arzon prilojeniya hisoblanadi. Bilamizki, Rossiya Federatsiyasida O'zbekiston fuqarolari juda ham ko'plab topiladi. Bu videodan keyin albatta bizani, ya'ni O'zbekiston fuqarolari shu prilojeniyadan foydalanib ko'rishadi degan umiddaman aziz do'stlar. Eslatib o'tamiz aziz do'stlar, shu videoning tagidagi ssilka qoldiraman. Shu ssilka bo'yicha skachat qilsangiz prilojeniyani, Paysend prilojeniyamizni, sizlarga birinchi periodingizda tekin bo'ladi. Ya'ni komissiya barobar 0 ga teng bo'ladi aziz do'stlar. Ssilka orqali prilojeniyani skachat qilib olishingizni so'rab qolgan bo'lardik Paysend prilojeniyasini aziz do'stlar. Aziz do'stlar, agar bugungi videoyimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bugungi videoyimiz sizlarga foydali kelgan bo'lsa, bitta layk tugmasini bosib ezib tepib qo'yishingizni so'ragan bo'lardik. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hali podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Sizlar bilan Asadilayev Abbos bo'ldi. Siz TEXNOTIM kanalida bo'ldingiz. Biz bilan qolinglar, keyingi video obzorlarimiz juda ham qiziq bo'ladi. Da. Xayr hammaga.